tolibonning shu markazdan yuborgan hayati u yerga yetib borgan va hozir ham shu e'tirozchilar vakillari bilan muzokara olib bormoqda va bu janjal tezlikda hal etilishini talab qilgan lekin shu e'tiroz bildirgan aholi vakillari tolibondan namoyishchilarga o'q otgan va ikki kishini o'ldirgan shaxslar aniqlanib jazolanishi kerak degan talabni ilgari surgan keyin tolibon hayati ham bu xusda biz tekshirish ishlari olib boryapmiz va hodisani aniqlagandan keyin sizlarga javob qaytaramiz degan lekin bu birinchidan tolibon o'z taqiq natijasini bosh vazirlikka xabar berishi kerak va undan keyin bu qanday qaror olishlarini e'lon qilishi kutiladi lekin manbalarning aytishlaricha hozir ham to'liq vaziyat oddiy holatga qaytmagan va shaharda do'konlar ham to'liq ochilmagan shuningdek bu tumanlarni viloyat markazi bilan bog'lovchi asosiy yo'l ham ularning iddao qilishlaricha hozir ham mardum tomonidan to'sib qo'yilgan endi mana tolibon qudratga qaytganidan beri shu ko'knorzorlarni payxon qilish siyosatini olib boradi va bu ishlar bir nechta viloyatlarda amalga oshirildi nima uchun badaxshonda aynan janjal e, kelib chiqdi endi badaxshonning boshqa hududlarida ham tolibon bundan oldin eloniyat sodir etib ko'knor ekinzorlari vayron etilganini aytgandi mardumning aytishlaricha ko'knorzorlarni buzish uchun borgan shu e, e, tolibon qurollari mardimga hurmatsizlik qilgan keyin mardimning uyiga borib kirgan e, ular bilan qo'pol munosabat bildirgan ayni holda ularning iddao qilishlaricha devorlarni yiqitgan keyin mardimning e, bog'lari vayron etilgan o'sha sabab bu mardimning e'tiroziga sabab bo'lgan keyin odamlar ko'chalarga chiqqan ularga qarata tosh otgan keyin shu um, uh, markazdan borgan odamlar mahalni tark etgan va uh, butun shu tumanda norozilik namoyishlari mana ikki kun davom etdi endi mana tolibonga qarshi norozilik chiqishlari tez tez kuzatilmaydi mana shu so'nggi voqealar nimani anglatadi endi mana tolibon doim norozilik namoyishlariga qarshi bo'lgan keyin hatto shu o'z hukumatlarini tanqid qilishga ular yo'l qo'ymasliklarini doim aytib kelganlar bu norozilik namoyishlari o'sha uchun Uh, ularga bu jiddiy um, ta'did bo'lishi mumkin Buni endi badaxshonda yuz bergan norozilik uh, shu e'tirozlarga uh, tolibonning qurolli uh, kuchlar arkon raisi shaxsan o'zi munosabat bildirdi uning audio sesida bu bu kabi uh, norozilik namoyishlar oqibati yaxshi emas biz buni oldini olish uchun jiddiy harakat qilamiz va ba'zi bir odamlar uh, uh, hatto hukumatga qarshi shiorlar berdi va buning oqibati uh, yomon degan fikrni bildirdi yani bu uh, afg'oniston shimolida uh, tolibon qudratga kelgandan keyin ikkinchi yirik norozilik namoyish bo'ldi albatta bu uh, bir qator aks sadolar bilan ham birga bo'ldi tolibonga tolibon siyosatiga qarshi bo'lgan va hozir afg'onistondan tashqari bo'lgan shu uh, siyosatchilar ham bunga munosabat bildirdi